Muhriddin, oshni ber. Xo'p. Aka faqat qolib ketmasin, dadam urishadi. Bismillah. Voy, qo'l kuyyapti, qoshida yeymiz. Aynen. Mana yegan deyapti-yu bu. Ha? Dumbalari bilan ketadi-yu, ha? Voy, nafas olish qiyinlashib ketdi-ku. Qornim to'ydi lekin bor-u, boshqa yeyolmayman. Alhamdulillah. Muhriddin, osh qayda olding? Bloger akalar rahmi kelib ozgina tashlab ketdi, dada. Tegma, bor ishingni qil. Dada, shu nima yeb qo'ying? Ya toy, sizga yangi suzdirib beraman. Yo, mana shu qandaydir ko'zimga chiroyli ko'rinib ketyapti-da. Ha, oling, yeng. Ajabsınlar.